domni eng katta og'rig'i nima aka? Eng katta og'rig'i bu betonli dom bo'ladi. Ichkari tomon zaxlab mo'g'irlab ketgan, tashqari tomondan suv kiryapti. Betga necha santimetr qalida aka penoplast? Betga 5 santimetrligini urib beryapmiz. Xudo xolasa zo'r bo'lyapti. Har bitta shoflarga ko'rdim aka, penani urib chiqqansizlar, cho'tka qilib. Nima pena ishlatyapsizlar aka bu yerda? Penani mana o'zini kleyini ishlatyapmiz. 60 sekund. Xudo xolasa mana shu 60 sekundda yopishtirib, keyin дополнительный dubl gvozdь urib beryapmiz. Uni ustidan travertin qilsa ham bo'ladi. Travertin qilsa vaqti zo'r bo'ladi, lekin budjetniroq emulsiya bo'lyapti. Aka, taxminan mana shu 30 kvadrat necha pulga aylandi? 30 kvadrat bir 600-700 dollarlarga aylandi, polniy ish haqi. 7 million, 8 million atrofida bitar ekan, 35 kvadrat joyda taxminan. Xo'p, usta haqqi necha pul aka? 60 ming deb pulini aytsam baland bo'lyapti-da. Bundan arzon qilib bera olmaymiz. Chunki 4 kishi, 5 kishi ishlanadi bu yerda. 1 kvadrat metrga 60 mingdan, material narxi keladigan bo'lsa, material narxi 1 kvadrat metr 65 mingdan boshlanadi, u ham qalinligiga qarab turib, shunaqa usti gruntovka bo'lgan bo'ladi. Akalar, shunaqa domda turadigan, sovuqdan, issiqdan odat chekadigan do'stlarga videoni tashlab qo'yasizlar, videoga bitta like bosib, bizdan kuzatishni davom etasizlar. Usta xizmatlari Alliance Construction'ga obuna bo'lib qo'yishingiz chiqmasin. Assalomu alaykum.